Avtotransport boshqarishga o'tirgan inson hammadan ham ko'ra ko'proq mas'uliyatni his qilishi kerak. Sababi harakat davomida u nafaqat o'zining, balki o'zganing hayotiga ham javobgar bo'ladi. Surxondaryo viloyatining Denov tumanida yashovchi fuqaro mashina boshqarishda hali tajribasi yetarli emasligini bila turib, hatto haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmasdan avtomobil boshqardi. Natijada u bir yosh go'dakning umriga zomin bo'ldi. Tafsilotlarni muxbirimiz o'rgandi. Haydovchilarning e'tiborsizligi, yo'lovchilarning qaltis harakati yoxud yosh bolalarning qarovsizligi kimningdir hayotdan bevaqt o'limiga sabab bo'lmoqda. Gap shundaki, kuni kecha Denov tumanida sodir etilgan yo'l transporti hodisasi natijasida 5 yoshli bolakay hayotdan ko'z yumdi. Tumanning Shahrinav mahallasi hududidan o'tuvchi mahalliy ichki yo'lida tegishli hujjatlarsiz haydovchilik guvohnomasi olmagan yosh yigit avtomashinasini boshqarib ketayotgan vaqtida yo'lning chapdan o'ng qismiga kesib o'tayotgan 5 yoshli bolakayni turtib yuborib, yo'l transporti hodisasini sodir etgan. Bolakay og'ir tan jarohati olganligi sabab tuman tibbiyot birlashmasining jonlantirish bo'limida vafot etadi. 40-50 tezlik bo'yicha ketayotdim, yo'l chetida turgan odamlar orasidan 2-3 metr qolganida bitta yosh bola yugurib yo'limga chiqib qoldi. Ular to'xtatmoqchi bo'ldi. Men ham uni ko'rib, keyin rulni o'ng tomonga, ariq tomonga burib yubordim. Uni urmaslik uchun tormizlab burganim bilan baribir o'zim o'ng tarafim bolani urib yubordi. Keyin bola yiqildi, keyin tushdim mashinamdan. Shifoxonaga olib ketdi. Men ham shifoxonaga bordim, bolani ham olib ketdik. Haydovchilik guvohnomangiz bormi, yo'qmi? Yo'q, olish uchun endi hujjat to'g'irlagandim. Juda qattiq pushaymondaman. Sekinroq haydanglar, ehtiyot bo'linglar yo'lda. Mazkur holat yuzasidan Denov tuman ichki ishlar organlarining faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan Jinoyat kodeksining 266-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Qadrli zamondosh, siz xoh piyodasiz, xoh rulda avvalo e'tiborli bo'ling. Ota-onalar, siz esa farzandlarni qarovsiz qoldirmang. Malohat Mingaqulova, Mirkomil Majidov, Surxondaryo yoshlar.